Assalomu alaykum aziz obunachilar. Kimga sabala kerak bo'lsa agar Samarqandda. Jo'xakini shigollari 150 mingdan yaptılar, shu 120 mingga beradilar. Mana ko'ringlar, zo'r qushlar, holati a'lo. O'qishiga garantiya javob. Sayroqda qushlar. Kimga kerak bo'lsa agar olishi mumkin. Bugun yakshanba kuni Samarqand qush bozoriga keldik. Agar kim shigol sotib olmoqchi bo'lsa, kommentga yozsin, nomer telefonlarini beraman, gaplashib oladilar. Uyga endi bozorga sayrashni kirib olish qiyin. Uylaridan borib sayrashni eshitib ola berasizlar. 150 ming deyaptilar, kelishasizlar. Yana bu kishiga bulbullar ham keladi. Xudo xolasi nasib bo'lsa, ovchi bu kishi kimga kerak bo'lsa, mana marhamat, yangi shigollar. Gavdasi ham mochna. Katta-katta qushlar, ular 30 ming, 40 minglik shigollar emas. Mana o'zlar sizlarga ko'rinayotgan bilishim bo'lsa agar, mana ko'rishlaring mumkin. Ko'rib ma'qulini tanlab olasizlar. Bugun podpischiklar bozorda ham bir savdosini ko'rsat deganda, endi hammani ham qushlarni so'rab bermayman. O'zimga ham yoqmaydi, o'zim tanishlarimni qushlarini ko'rsatib borishga harakat qilyapman. Samarqand qush bozori. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Mana kanarekalar. Kanarekalar shu 150 ga 200 ming. 100 ming jo'jalar. Bozorga odam bugun kam. Har bozorgidan ancha odam kam bugun. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.